Asli mana shu katta fitna. Ya'ni o'sha shialar bilan musulmonlar ahli sunna o'rtasiga fitna chiqarilishda eng katta uslubi mana shu. Shialarning avomi mana shu natijasidan ahli sunnani bular o'zi Amerikani odami, bular o'zi yahudni odami deb ayblaydi. Nimaga desa, nimaga unda yahudga, nasroniyga qarshi emas, bu bizga qarshi bo'lyapti deydi. Nimaga desa, nimaga unda yahudga, nasroniyga qarshi emas, bu bizga qarshi bo'lyapti. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Aytadilar, shialar bilan kofirlar urushganda ularga qayg'urib Allohdan kofirlarga qarshi nusrat so'rashlik joizmi? Albatta, Rum surasida Alloh aytgan, ular ahli kitob bo'lgani uchun o'shalarning g'alabasi bilan yawma idhi yafruhul mu'minun. O'sha kunda mu'minlar xursand bo'ladilar bi nasrillah, Allohning nusrati bilan degan. Endi har xil tafsir bor, buni tafsirda batafsil gapirdik. O'shalardan biri har holda o'sha ikkita kofirni ham ahli kitob bilan majusiylar qadimdagi. Ahli kitob g'alabasi musulmonlarga yaqinroq bo'lgani uchun u majusiylarga qarshi, ularki mushriklar bilan birda, ya'ni forsliklar. Musulmonlar ana shu mushriklarning hamtovoqlariga musulmonlarga yaqin bo'lgan ahli kitob g'alaba qilganidan xursand bo'ladilar degan. Mana bu yerda ham endi tabiiyki shialar ahli kitobdan yaqinroq. Mana yerda boshqa kofirlar turganda u yahudmi, nasoromi? Albatta musulmon odam shular tarafida bo'ladi, ya'ni shialar tarafida bo'ladi, yahud nasoro tarafida emas. Asli mana shu katta fitna. Ya'ni o'sha shialar bilan musulmonlar ahli sunna o'rtasiga fitna chiqarilishda eng katta uslubi mana shu. Shialarning avomi mana shu natijasidan keyin mana bu ahli sunnani bular o'zi Amerikani odami, bular o'zi yahudni odami deb ayblaydi. Nimaga desa, nimaga unda yahudga, nasroniyga qarshi emas, bu bizga qarshi bo'lyapti deydi. Katta fitna bo'ladi shundan va ular ham shundan foydalanadi. Shunaqa qilib, masalan, musulmonlarni ahli sunnani shialarga qarshi qiladi, shialarni ahli sunnaga qarshi qiladi. Shuning uchun bu fitnaga tushmaslik uchun nima qilish kerak? Albatta, al-aqrob fal-aqrob, eng yaqin toifalarga inson xayrixoh bo'ladi. Bu ularni botilini oqlash yoki unga rozilik degani emas. Bu shar'iy siyosat deyiladi. Shuning uchun Alloh ularga yordam bersin deb duo qilsa ham zarari yo'q. Va biz bunga norozimiz, biz bunga hech qachon qo'shilmaymiz deyiladi. Ya'ni kofirlar safiga, shiaga qarshi bo'lsa ham. Hozir biz mana shu o'yinni oldidamiz. Katta siyosiy o'yinni, uki shu shialarga qarshi, mana Eronga qarshi urush boshlanishi arafasida endi urushadimi Alloh biladi. Amerika va boshqa kofir davlatlar. O'shanda tabiiyki mana xusiylarga qarshi urush qilsa ham bu tomondagi mana bu o'zini ahli sunnaman deganlardan foydalanishga harakat qiladi ular. O'shanda endi ular bularni nog'orasiga o'ynamaslik kerak. Har qanday toifa ahli sunnaman deganlar. Allohu a'lam.